bir narsaga ko'zim tushib qoldi. Manzura opani ro'moli siljib orqaga qarab ketyaptimi? Manzura opa уже cholkani tushiribsiz. Уже oxirgi videosini ko'rib qoldim. Manzura opani cholkasi ko'rinib turibdi. Yechib tashlavering уже. Bo'ldi endi Manzura opa, bo'ldi. Teatr tugadi. Liliput ketdik-ku. Rustam Sagdiyev sizni taklif qildi. Siz kelib u qo'shiqda aytdingiz. Unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Palon piston. Nima Rustam Sagdiyevni bivshiy turmush o'rtog'im demaysiz hech? Uy podarka qilgan menga deb intervyuzni ko'rib qoldim. Qiynalib bir so'mga ishlatib, qiynalganman. Hamma artistlar shunaqa deydi. Qiynalganman deb. Nimaga hech Rustam Sagdiyev turmush o'rtog'im meni, bivshiy turmush o'rtog'im. Keyin men klipdagi bolani sevib qolib tashlab ketganman demaysiz hech Manzura opa? Hech ham aytmaysiz nega? Hamma biladi Rustam Sagdiyev bilan yashaganingizni, uy podarka qilganini, ves show biznes biladi. Nega xalqqa aytmaysiz shuni? O'zim to'plaganman uyga 1 so'm qilib to'plaganman deb aldaysiz. Katta xotinsiz 45 ga kirdingizmi, 50 ga kirdingizmi, nechaga kirdingiz? PR qilavermasdan haqiqatni hech aytib chiqasizlarmisizlar? Turmushga chiqmaganman demanglar, iltimos. Rustam Sagdiyev bilan nikoh o'qitib yashagansiz-ku, nega yashiryapsiz xalqdan? Tavba. Biz O'zbekistonda erkaklarni olib chiqib PR qilish moda bo'ldi. Ehson qilib moda qilinglar, ehson qilib PR qilinglar, uchun yordam berib, xalqqa yordam berib PR qilinglar. Manzura opa o'sha tug'ilgan kundan oshmay qo'ydi, itam to'yga chaqirmay qo'ydi. Manzura opa, katta xotinsiz. Endi oldingizga hali alfonslar to'plab olib PR qilmang. Biz bilamiz-ku nimaga turmushga chiqmaganman hali men turmushga chiqmaganman deyishdi, PR qilib olgansiz. To'g'risini ayting. Birinchi Rustam Sagdiyev, keyin pakana sizni hijobga kirgizdirgan. Klipdagi tigrlar, levlar chiqqan klipdagi bolani sevib qoldingiz, u gey ekan edi naxuy dedi. Rustam akasiz ham qolib ketdingiz, yakkama bo'lib qolib ketdingiz. Manzura opa, qaridingiz уже shoshmaqomga o'tiring. Intervyuingizni ko'rib qopman. $100 onamdan olganman, onajon berib turing deb. Pulimiz ham yo'q edi, hamma yo'qda o'zim tikkanman. Как это так? Rustam Sagdiyev qilib bergan-ku hammasini. Rustam Sagdiyev uyoq bergan sizga, polniy prodyuseringiz bo'lgan. Ishonmasanglar, Sevgi Natrga kiringlar-da kinoga. Oxirida prodyuser kimligini ko'ringlar, Rustam Sagdiyev xo'jayingiz bo'lgan-ku, nima aldaysiz? Turmush o'rtog'ingiz bo'lgan, billa yashagansiz. Nima qilasiz skaska aytib berib? Men nima birovlardan eshitganimda boshqa gap edi. Lichna kerakli odamdan eshitganman bu gaplarni. Так что qo'ying skaskani.